Assalomu alaykum, hurmatli aziz liderlar, barchangizga xayrli kun. Mana Koreyadan reja qilib kelganimdek, rejalarim asta-sekinlik bilan birin-ketin amalga oshib boryapti. Kecha Kulichovoy liderlar bilan ichki seminar o'tkazdik va 2 oylik rejalarimizni yana yangitdan yangilik kirgizib, juda ham zo'rlab amalga oshirdik. Endi bugun Go'zalxon liderimizni 32-chi ofisimizni ochilish marosimi bo'lyapti. Mana shu ochilish marosimini o'tkazganimizdan so'ng, xudo xolisi ertadan boshlab barcha ofislarimizda astoydil mehnat qilishni boshlayman. Ertaga Matlib opajonni ofislarida ishlashni boshlayman. Endiga Muhayyo opajonni ofislarida Muhayyo opajonni o'ng tomon, chap tomonlardagi liderlari ayniqsa Aynuraxon liderimizni komandalari bilan birgalikda mazza qilib ishlaymiz. Inshaalloh nasib qilsa. Barchangizga xayrli kun. Men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman.